Tá, foram lá também. Ah, garoto. Yaşşı. Ya başladık. Değil mi? Aa, birinci mağazım tanıştırmalı. Mani ismi Mamatova Nigora Tohtaboyevna. Silege, nazari mexanika fanıdan. Lekciya darsidan o'taman. Bizda, demak, nazariy mexanika bir semestr bo'ladi, xabaringiz bo'lsa. Demak, bir semestr ichida sizlar mash fanni o'rganishingiz kerak. Shuningdek, hisob grafik ishlarini bajarishingiz kerak. Sizlarda umuman bir semestrda 3 ta hisob grafik ishi bor. U bilan sizlarga amaliyot ustoz, demak, sizlarda Malik bo'lsa kerak, Turdiyev Malik tushuntirib beradi uni, hammasini o'shanga topshirasizlar. Manga topshiradigan bo'lgan narsanglar, demak, oraliq nazorat. Oraliq nazorat testdan iborat bo'ladi. Demak, o'tgan yili qanaqa topshirgan bo'lsanglar, xuddi shunaqa bu yil ham test topshirishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi ungacha to'xtalmaymiz. Demak, dars boshlaymiz. Nazariy mexanika fani qanaqa fan? Nazariy mexanika fani, demak, tabiatda qaysi bir harakat bo'lmasin, qanday harakat bo'lmasin, o'sha nimaiki bo'lmasin, qanday jism bo'lmasin, tirik jonzotmi yoki odam tomonidan yasalgan narsami, hammasi nimaiki harakatlansa, shuni harakatini o'rganuvchi fandir. Nazariy mexanika 3 ta bo'limdan iborat: statika, kinematika va dinamika. Так, demak, bu yerda sanab o'tilgan mexanikani yo'nalishlari. Mana, yo'nalishlarni. Buni o'zingiz o'rganib olishingiz mumkin. Demak, statika, kinematika va dinamika. Statika bu, demak, jismlarga kuch, jismlarni kuch ta'siridagi muvozanatini o'rganuvchi bo'limdir. Kinematika jismlarga, ya'ni jismlarni harakatini faqat geometrik nuqtai nazardan, ya'ni ularga o'sha harakatini vujudga keltiruvchi kuchni e'tiborga olmasdan o'rganadigan fan. Ya'ni kuchni e'tiborga olmasdan faqat harakatini geometrik nuqtai nazardan o'rganadi. Dinamika esa, demak, umumiy fan, mana shu ikkalasini umumiy qilib o'rganadi, ya'ni kuch ta'siridagi harakatini o'rganadigan fan. Bu endi murakkab bo'lim deb hisoblanadi. Xo'p, asosiy tushunchalar. Demak, moddiy nuqta. Moddiy nuqta bu nima? Harakati davomida o'lchamlari va shaklini e'tiborga olmasa ham bo'ladigan moddiy jism moddiy nuqta deyiladi. U geometrik nuqtadan farqi, demak, uni massasini e'tiborga olganimizdadir. Ya'ni massasini e'tiborga olgan holda shaklini va formasini, o'lchamlarini e'tiborga olmagan jismga moddiy nuqta deyiladi. Absolyut qattiq jism deb, demak, agarda demak, jismga kuch ta'sir etsa va uni ixtiyoriy 2 ta nuqtasi orasidagi masofa o'zgarmasa, bunaqa jism absolyut qattiq jism deyiladi. Agar men ko'rinayotgan bo'lsam, demak, ko'rsatishim mumkinki, mana jism berilgan bo'lsa, kuch ta'sirida mana kuch ta'sir etyapman. Ixtiyoriy 2 ta nuqtasi orasidagi masofasi o'zgarmasa, bunaqa jism absolyut qattiq jism deyiladi. Tabiatda bunaqa jism uchratilmaydi. Yo'q bunaqa jism. Barcha jismlar ma'lum bir qiymatda deformatsiyalanadi. Yo'q unaqa jism deformatsiyalanmaydi. Lekin nazariy mexanikada biz ayrim harakatlarni soddalashtirish uchun biz absolyut qattiq deb qabul qilamiz jismlarni. Endi muvozanat deb nima tushunasizlar, nima degani? Demak, jismga agar kuch ta'sir etganda u siljimasa, o'zini holatini o'zgarmasa, bunaqa holat muvozanat holati deyiladi. Statikani mana asosiy masalalarini o'zingiz ko'rsanglar bo'ladi. Так. Дальше. Tez-tez o'tamiz. Demak, bog'lanish. Bog'lanish bu nima? Mana bog'lanish. Bog'lanish demak, jismlarni fazoda yoki tekislikdagi harakatga qo'yilgan cheklovlardir. Ya'ni qanaqadir to'siqlardir. Bog'lanish reaksiyasi bu jism harakatiga qo'yilgan to'siqlardir. Mana mana bu ko'rishimiz mumkinki, demak, mana bu jismni harakatini cheklovchi quyidagi ip mavjud bu yerda.
jismga albattaki yer tortish kuchi ta'sir etadi. Demak, bu yerdagi o'sha mana manba cheklovni, ya'ni bog'lanishni reaksiya kuchi bilan almashtirishimiz uchun biz fikran bu yerdan kesib tashlaymiz. Fikran e'tiborga olinglar. Kesib tashab va o'rniga mana olib tashadik fikran va o'rniga shu ipni ta'siri bilan almashtirishimiz kerak. U qanday yo'naladi? Albattaki ip bo'ylab yo'nalgan bo'ladi. Ya'ni mana va uni shu ipning reaksiya kuchi yoki tortilish kuchi deyiladi. Mana ip reaksiyasi deyiladi. Так, bu yerda endi absolyut qattiq jism mana devorga suyangan bo'lsa, bunda qanday reaksiya kuchlari paydo bo'ladi? Albattaki mana bu tayangan joyda agar fikran buni olib tashlasak, u holda jism muvozanatda bo'lishi uchun buni reaksiya kuchlari bilan almashtirishimiz kerak. Qanday reaksiya kuchlari bilan almashtirishimiz kerak? Hozir nimagadir chiqmayapti mana. Chizadigan bo'lardi, o'shani chizib ko'rsatmoqchi edim, mayli. Demak, bu yerda qaranglar, reaksiya mana fikran olib tashlasak, reaksiya kuchlari bu yerda tiralgan joyda bruskga perpendikulyar yo'nalgan bo'ladi. Bruskga perpendikulyar, a bu yerda esa mana mana bu tirangan joyda devorga perpendikulyar bo'lib yo'nalgan bo'ladi. Shuni esda saqlaylik. Qo'zg'almas silindrik sharnir. Mana, mana bu qo'zg'almas silindrik sharnir deyiladi. Uni reaksiyasini yo'nalishini bila olmaymiz. Qaysi tomon yo'nalgan? Chunki sharnir. Sharnir bu shunaqa dumaloq narsaki, mana mana bunaqa ko'rinyapmanmi? Bola, ko'rinyapmanmi? Ha, ko'rinyapti. Ko'rinyapmanmi? Ha, yaxshi. Mana qaranglar, mana bunaqa mana silindri. Silindrga mana bunaqa narsa kiritilganda, bu silindr mana shu jismni ichida bemalol harakatlanishi mumkin. Ana shu yerga qaranglar, mana bunaqa agar plita yotqizilsa, plitami, stirjimmi, nima bo'lsa ham mana yotqiziladigan bo'lsa, bu silindr mana bu qotirilgan, mana mana bu mana bunaqa joylari, demak, qaysidir ustungami, polgami, qayergadir qotirilgan. Mana mana bu joyi. Mana. Bu yer mana sharnir va u nimanidir ichiga kiritilgan bo'ladi, mana. Demak, bu bemalol harakatlanishga imkoniyati, ya'ni harakatlanishga cheklov yo'q, aylanishga, o'z o'q atrofida aylanishga cheklov yo'q. Cheklov bor faqat gorizontal, vertikal va mana bu tomonga perpendikulyar tomonga yo'l harakatga cheklov. Ya'ni bog'lanish shunday. Ya'ni gorizontal, vertikal va shuma ikkita o'qqa perpendikulyar yo'nalgan mana. O'zaro perpendikulyar o'qiladigan bo'lsa, barcha o'qlar bo'yicha harakat cheklangan. Demak, agarda sotka mana mamining ustiga plitami, stirjimmi yotqizilgan bo'lsa, mana manda, masalan, sariq chetilgan. Bu yerda qanday bu vazifani bajaradi? Bu demak, yer qimlishlarida yoki misol uchun mana ko'priklarda ko'rgan bo'lishingiz kerak mana qo'zg'alma sharnirlar. Ustida harakatlanuvchi nagruzka yurganda, ya'ni mashinami, poyezdlami, poyezd ham o'tadi shu ko'priklardan. Yurganda bu ko'prikning plitasi bemalol naqa tebranishga imkoniyat beradi, chunki bu mana o'z o'q atrofida aylanib turadi, mana. Harakatlanmaydi, lekin mana aylanib turishga, ya'ni o'z o'q atrofida mana aylanib turadi, a bu plita tebranishga imkoniyat beradi. Ya'ni mana bittagi ikkita plitani oralig'i ochilib ketmasligini imkonini beradi. Bo'lmasam, agarda bu qimillamaydigan bo'lsa, o'sha harakatlanayotganda tebranish ta'siridan ikkita plita orasi ochilib qandaydir falokatga, ya'ni buzilib ketishga ro'y bo'lishi mumkin, ya'ni buzilib ketish nimasiga kelishi mumkin. Buzilib ketishi mumkin xullas. Shuning uchun mana mashinani roli katta. Mana qo'zg'almas silindrik sharnir roli katta. Lekin buni reaksiyasini yo'nalishini biz aynan qaysi tomonga ekanligini bila olmaymiz. Chunki mana ko'ryapsizlar, hozir ko'rsatganim. Mana mashin silindr qayoqadir dumaloq ichida yotibdi mana joylashgan. Shuning uchun bu silindrni reaksiya kuchini yo'nalishini bilmaganimiz uchun uni ikkita tashkil etuvchiga ajratamiz. Qaysi? X mana o'zaro perpendikulyar o'qlar o'tkazadigan bo'lsak, X va Y deydigan bo'lsak, shu ikkita o'qqa
проекция конечтеге, манама реакция, мана векторне коросле, векторне, икте проекцияге буламыз, яни rx ва ry юнәлешләр буенча проекциялыйбыз. Так, бу ердан кузгалаучы цилиндрик шарны, мана кузгалаучы дигәне, мана битте карасыйлы гылдыраклар юк иде, бу ердә бар гылдыраклар. Демек, буны реакция кучы доимо харакатлануучы текслеккә перпендикуляр юнәләде. Чөнки мана икс ока буйлап харакатланышты чеклеу юк, чөнки гылдыраклар кап куелган, мана бемалол харакатланады, ләкин тепеге көтәрелеп кете алмыйды. Демек, тепеге көтәрелеп кетишегә каршылык кучы бар. Оша каршылык кучы мана мәше кузгалаучы цилиндрик шарның реакциясы диләр. Бау доимо юқоры юнәлгән була ди. Мана фикран алып ташадык, орныга реакция кучы белән алмаштырдык. Так, бу ердә инде кузгалма сферик шарны. Сферик дигәне барча ок буйлап юнәлгән. Демек, сферик дигәне мана цилиндр эмас, балкы мына даирәви шәкелдә, даирәви бутун мана фазада айланышы мөмкин. Бемалол. Яни фаза буйлап бемалол нафакат x x ва y окы, балкы z окы буйлап ам юнәлгән булышы мөмкин реакция кучы. Шуның өчен бу ердә хам билеп булмады, кайсы юнәлештә реакция кучы юнәлгәнне. Шуның өчен бу ердә 3 окка проекцияләнәде. X, Y ва Z окларга проекциялар, реакция кучы проекцияләнәде. Мана күрәсезләр, реакция кучының юнәлешен белмибез. Шуның өчен маше вектор ордыга униң ташкил итүчеләре R, X, R, Y ва R, Z ташкил итүчеләргә бүлеп чыгар икәнбез. А буны тапыш инде, тапышу башка, мәсәлән. Ва мәмәтте кыстырып мәхкәмләнгән багланыш менә. Мәмәтте кыстырылган. Бу ердә катта чеклеу бар. Бу ердә x укы буйлап тарта алмыйбыз менә. Мәмәтте тарта алмыйбыз. Тепәгә һәм күтәрә алмыйбыз. Һәм мәмәтте мәхкәмләнгән җайдә айландыра алмыйбыз. Итибар бергән булсагыз менә хәзер бай әйттем, цилиндрик ва сферик шарнирлар үзәк атрафында бемалол айланыш имкониятә бар. Менә айлана алыйды. Сфера ham mana aylana oladi. Qo'zg'almaydi hech qayerga, lekin aylana oladi. Bu yerda esa qaranglar, A nuqtada hech qanday aylanish imkoniyati yo'q. Bo'lmagani uchun bu yerda shunaqa kattalik kiritiladiki, u moment deyiladi. Uni o'tamiz. Moment paydo bo'ladi. Demak, mana fikran, mana bu stejni olib tashlasa, stejni emas, uzr, bog'lanishni olib tashlasak, uni o'rniga demak, reaksiya kuchlari o'sha cheklov bo'lgan tomonga yo'nalgan. Esingizda qolsin. Reaksiya kuchlari cheklov qo'yilgan tomonga, qaysi tomonga harakatlana olmasa, jism shu tomonga reaksiya kuchi bor deyiladi. Ya'ni o'sha to'siq bor, harakatlanishga qarshilik bor. Demak, mana qarshilik bor ekan x o'qi bo'ylab, y o'qi bo'ylab va qarshilik bor ekan aylanishga. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda moment qo'yilmagan, chunki aylanishga hech qanaqa to'siq bo'lmayapti bu yerda ham. A bu yerda qisib mahkamlangan bo'lgani uchun bu yerda aylantira olmaymiz shu nuqta atrofida. Shuning uchun bu yerda moment paydo bo'ladi. Tushunarlimi bolalar? Mashinalar juda nima muhim narsa, shunga yetib borishingiz kerak. Nima uchun reaksiya kuchlari shunday ekanligini tushunib olishingiz kerak. Ha, bu bog'lanish bo'lgan reaksiyasi edi. Dalishi ketdi. Mana mana bitta qaranglar. Mana bu qanaqa bog'lanish? Bu qo'zg'alma sharnirli bog'lanish. Bu qo'zg'aluvchi mana g'ildiragi bor. Qo'zg'aluvchan sharnirli bog'lanish bor ekan. Bu yerda demak, shunaqa bitta teorema borki, u teorema uch kuch teoremasi deyiladi. Va u shunaqa aytadi, agar jism muvozanatda bo'lsa, ya'ni qo'zg'almasdan qandaydir kuchlar ta'sirida bo'lsa, uchta kuch ikkita kuch ta'sirida bo'lsa, shu uchta kuch bitta nuqtada kesishadi degan teorema bor. Ana shu teoremaga ko'ra ichimiz mumkin, qaranglar. Mana bitta F kuch bu berilgan kuch, ya'ni mana bu plitaga, mana to'r burchakka gorizontal ravishda D nuqtasiga ta'sir etyapti. Bu yerda esa mana B sharnirli qo'zg'aluvchi sharnirli tayanch, B nuqtasi esa ko'rib olsanglar g'ildirakli.
Bu nima degani? G'ildirak bor degani reaksiya kuchi doimo o'sha harakatlanuvchi tekislikka perpendikular yo'nalgan. Hozirgina aytdimmi? Demak, mana bu harakatlanayotgan tekislikka perpendikular yo'nalgan. Qaraylar, F kuch bilan RB kuch C nuqtada kesishyapti. Bu degani A nuqtaning reaksiya kuchi ham albatta C nuqtadan o'tar ekan. O'sha 3 kuch teoremasiga ko'ra Ya'ni shu C nuqtadan o'tishi kerak ekan, shart ekan. Mana ta'sir chizig'i. Aytmoqchi edim sizlarga, reaksiya kuchlari va umuman kuchlarning ta'sir chizig'i deb o'sha masalan mana kuch mana ta'sir etyapti, menga ko'rinayotgan bo'lsa. Mana jismga ta'sir etyapti kuch. Men qaraylar, kuchni men bu joydan beryapman, men bu nuqtaga ta'sir etyapti. Ta'sirini beryapman. Lekin men qo'limda sezyapman. Nima uchun? Chunki Mana men bu jism hozir mana ta'sir etganimda ta'sirning kuchning ta'sir chizig'i deyiladi mana men. Mana vaholanki men bu yerda ta'sir etyapman, bu yerda emas. Lekin sezyapman, bu yerda ketayotgan nima uchun? Chunki mana men bu jism menga mana shu nagruzkani mana shu nima bo'ylab ta'sir liniyasi chizig'i bo'ylab beryapti menga mana shu joyimga. Demak, kuchning ta'sir chizig'i deb agarda uni o'sha chizig'i mana ta'sir vektori bo'ylab yo'naltirsangiz, mana mana shtrixlanganini ko'ryapsizlar. Mana mana shu chiziq kuchning ta'sir chizig'i deyiladi. Tushunarlimi? Demak, A kuchning A tayanchli reaksiya kuchi albatta mana bu shtrixlangan chiziq bo'ylab yo'nalgan bo'lar ekan va u C nuqtadan o'tishi shart ekan. Bu uch kuch teoremasiga ko'ra Mana. Ya'ni boya aytgandek, qo'zg'alma sharniga tayanishda reaksiya kuchini bilib bo'lmaydi qaysi tomonga yo'nalganini. Yo'q, agar bilib bo'lar ekan, agarda sistemaga 3ta kuch ta'sir etsa, 3ta kuch ta'sir etsa. Agarda 2tasini yo'nalishini bilsangiz, 3-tasini yo'nalishini albatta bila olar ekansiz va u o'sha 2tasini kesishgan nuqtasidan o'tar ekan. Mana. Так. Bu yerda endi qaranglar, nima qilsa bo'ladi. O'sha RA kuchi topish yo'li. Demak, RB ni amallab qandaydir topdik. F kuch berilgan bo'lsa agarda, biz nima qilishimiz mumkin? Demak, bu yerda kuchlar uchburchagini qurishimiz mumkin. Mana F kuchni o'z ta'sir chizig'i bo'ylab mana mana bu joyga keltirdik. F kuchni mana keltirdik. Va RB RA kuchni o'ziga parallel ravishda ko'chirdik. Sizlar geometriyadan, analitik geometriyadan bilishingiz kerakki, vektorni o'z ta'sir chizig'i bo'ylab cho'zish mumkin va o'zini o'sha ta'sir chizig'i bo'ylab parallel ko'chirish mumkin. Bundan jismga kuchning ta'siri o'zgarmaydi. Shuni esda saqlanglar. Ya'ni agarda RA kuchini, mana F kuchini o'z ta'sir chizig'i bo'ylab tortdik, C nuqtaga keltirdik. RA kuchini esa o'ziga parallel ravishda, mana qaranglar, mana parallel ravishda ko'chirdik va shunda kuchlar uchburchagini tashkil qildik. Bu kuchlar uchburchagidan agarda RB bilan F ma'lum bo'ladigan bo'lsa, bular o'zaro perpendikularligidan qo'shimcha teoremadan foydalanishimiz mumkin. Demak, RA kvadrati barobar bo'ladi RB kvadrat plus F kvadrat plus 2RB F ko'paygan kosinus orasidagi burchak. Lekin orasidagi burchak kosinus 90 gradusda 1ga teng, 0ga teng ekanligidan mana bu yuvib ketadi. 3-chi xat yuvib ketadi. Mana bu ketib chiqadi. Так. Kuch bo'yi aytdim, kuch bu vektor kattalik. Vektor kattalik deganda yo'nalishga va qiymatga ega bo'lgan kattalikka vektor kattalik deyiladi. Vektorni yana bir marta qaytaraman, o'ziga parallel ravishda ko'chirish mumkin. Mana mana bu kuchni o'ziga parallel ravishda bizga kerakli jismning kerakli joyiga ko'chirish mumkin. Yoki kuchni o'zini ta'sir chizig'i bo'ylab cho'zish mumkin. Shuni esda saqlanglar. Demak, Endi bu yerda nima keltirilgan? Qarayli, mana mana bu kuchni A nuqtaga keltirilgan, O ga ta'sir qilayotgan kuchni O nuqtaga keltirilgan. Buni endi savol shunaqaki,
проекциялаш мүмкін ма? А векторды біз біліміз ке проекциялаш мүмкін. Демек күчіні, мана маған бұ оққа проекциясы немаге тең болады, болы кем етады? Оқ бұ жерге йөнелген, ман немаге дір чықмай аптаны. Косинус альфа бўлади. Ўша куч кўпайтирилган косинус альфа бўлади. Агар горизонтга нисбатан бўлса, вертикалга синус бўлади. Так, яхши. А бу ердачи, мана бу чизмадачи? Бу ерда ҳам юқ, шунақа бўлади, фақат кучни йўналиши тескари йўналган. Олдинга нисбатан. Тўғри. X оқи агарда ҳозир мана ўң томонга йўналган бўлса, у ҳолда проекция минус f косинус альфага тең болады. Минус болады. Бу ерда эса f косинус альфа плюстан болады. Демак, эста йолага ва билмайдиганларга мен эслатып ўтаман. Демак, куч йўналиши мана. Сиз яхши кимсиз? Фамилияңиз ким? Сардор Бегориев. Ҳа, яхши, молодец. Мана ҳозир чиқмаяптида ким гапирётгани, чунки мен билмаймман ким гапирошанга. Я пришла фамилия на Ицеле, ма это был ёб пойманды. Мана карелы. Ок, юналыши. Мана кучни юналыши. Ага проекциала генлизде. Ма бы бурчейни корвамызы. Эн кыска бурчек. Ма бы эн котты бурчек болады, да? Кучни, окка, ёткызганизде. Эн кыска бурчекке. Юналышлары бір хыл чүсі. Бу енді Сардора беккемаз, башқалыге. Кимми, эсті юлеге. Эң қысқа чүсі, шорасы мұспат болады. Агарды мамнаққа йоналген болса, че масала? Мана. Күчні, оққа, эң қысқа йотқызген езді, тескәрі йоналышты боп қосы, шорасы манфи болады. Сіз йотқызген езді эң қотты бұрчекке бұрмейсіз, эң қысқа бұрчекке бұрғызып, йотқызас. Мана, мамнаққа йотып қолы қолы. Шоралары, йоналышлары қарама қаршы, деме, шорасы манфи. Агарды мана бурчегим мана бурчек ва ётқизганингизда энг қисқа ётқизганингизда йўналишлари бир хил бўлиб қоладиган бўлса, ишораси мусбат бўлади. Ана мен биттаян худди шунақа, Сардор. F1 x оқига проекциясы нимага тең бўлади? F1 косинус альфага. Тўғрими? Y оқига проекциясы эса F1 синус альфага тең бўлади. Синус альфа. Так, бу ерда энди статик аксиомалар. Бунга болла мен тўхталмайман, хатто айтиб кетишим мумкин. Демак, статик аксиомалари, демак, агарда эркин қаттиқ жисмга қўйилган икки куч миқдор жиҳатдан бир-бирига тенг ва битта тўғри чизиқ бўйлаб қарама-қарши томонга йўналган бўлса, жисм мувозинатлашади. Яъни, агарда кучлар тенг бўлса, ўзи қиймати бўйича, лекин мана қиматы тең, лекин минус ишора тескари йўналганлигини билдиряпти. Шундай жисмлар кучлар таъсир этса, жисмга жисм мувозинатлашади. Так, бу ерда энди нима? Мана, агарда жисмга кучлар системаси қўйилган бўлса, кучлар системаси таъсирида жисм мувозинатда бўлади, агарда уни қандайдир битта куч билан эквивалент кучга алмаштириш имкони бўлса. Демак, мана F1, F2, F3 мана мен бу кучлар системасига эквивалент. Яъни F1 дан то F5 кучгача эквивалент. Нима сабабдан қарайлар? Мана ikkinchi аксиомага эътибор берадиган бўлсак, қиймати тең ва қарама-қарши йўналган кучлар системаси қўйилган бўлса, мувозинатлашади дуриге. Бу система ўзи мувозинатда турибди. Агарда унга қўшимча мана мамнақа кучлар қўйилган бўлсак, буни таъсири системани ҳаракатига таъсир этмаяс экан. Демак, бу ерда мана F4 билан F3 ўзаро мувозинатлашгани учун мана бу кучлар системаси F4 билан F5. Ҳа, кучлар системаси ҳам мос равишда мувозинатда қолар экан. Демак, манти мувозинатлашчи кучларни қўшиш ва айриш аксиомаси бор. Демак, бу ерда қанақадир F2 билан F3 ўзаро тенг кучлар қўйилган, қарама-қарши йўналган ва улар мувозинатда бўлса, агарда у ҳолда мен бу F2 кучни ихтиёр, мен F2 ўзини таъсир чизиги бўйлаб жисмнинг ихтиёрий нуқтасига кўчирилганда система мувозинатда қолади, яъни жисм мувозинатда қолади. Вақтимиз тугади, яна бир марта кирасизлар, болдими? Мен икинчи нимани ҳам тез тугатиб бермоқчиман сизга.
xo'p. Xo'pmi? Hozir shunaqa ikkita talab kiramiz, keyin o'sha o'zimiz temasi temamizga kelib qolsak, keyin bir marta kirsagan bo'ladi, o'sha vaqtimiz yetadi. Ustoz buni o'zi vaqt 40 minutlikni yo'qotsa ham bo'ladi. Endi unga pul to'lash kerak, mana hozir pulim yo'q to'lashga. Bir marta kiramiz yana, xo'pmi? Xo'p, demak mana qaranglar, F2 kuchi mana o'z ta'sir chizig'i bo'ylab mana bu yo'naltiradigan bo'lsangiz, mana bu nuqtasiga ko'chiradigan bo'lsangiz, demak F1 F2 ga mana F1 F2 ga qiymat jihatdan teng bo'lar ekan. Bu yerda mana parallelogram aksiomasi, agarda jismga qandaydir ixtiyoriy yo'nalgan F1 F2 kuchlari bo'ladigan bo'lsa, buni teng ta'sir etuvchisini qanday topamiz? Mana shu ikkita kuchdan parallelogram yasaymiz. Ya'ni qanday F2 ni o'ziga parallel ravishda bu yerga ko'chiramiz, mana buni uchiga. Va ularning diagonali shu ikkita kuchning nimasini beradi? Teng ta'sir etuvchi. Natijavisi beradi. Natijavisini beradi, to'ppa-to'g'ri. Mana mana shu parallelogram aksiomasida R kuchni yo'nalish, ya'ni ikkiluvini ekvivalent ikkita kuchning ekvivalentini beradi. Mana. A ularni endi biz bilamiz, geometrik qo'shiladi ular, chunki bu albatta ki bu vektor, Sardor, to'g'rimi, Oripov? Demak, bu qanaqa topiladi? Cos vektor yig'indisini endi skalar yig'indisini topgan paytimizda mana shu formula orqali topiladi. Bu nima edi? Cos teoremasida. Demak, tomonni bir tomonni kvadrati teng ikkita tomonni kvadratining yig'indisi plus shu ikkita tomonni ko'paytmasini kosinuslari va ikkilangani orasidagi burchakni kosinusini ikkilanganiga yig'in. Ну, xullasda tushundinglar. Mana mana bu endi ana u 7 sinf geometriyasidan kelib chiqadi bu. Так. Bu yerda endi ta'sir va aksiya aksiomasi. Bu ana Newtonning 3-chi qonuni esingizda bo'lsa, agar ikkita jism bir-biriga A va B jism bir-biriga qiymati teng va yo'nalishi qarama-qarshi kuch bilan ta'sir etadi degan aksioma bor. Ya'ni mana bu jism A jism B jismga F2 bir kuch bilan ta'sir etsa, B A jismga F1 2 kuch bilan ta'sir etadi. Ya'ni ular qiymati teng, lekin qarama-qarshi kuchlar bilan ta'sir etardi. Так. Bo'ldi, ana tugatdik. Balkim hozircha to'xtaylik, buni hozir tugataman. Nimaga menda chiqmayapti? Menda завершить deb. Остановить демонстрацию. 7 минутimiz qoldi. Balkim hozir men ikkinchisini ham tugataman. Ya, nobodo, o'chib qolsa yana bir marta kirib olasizlar, xo'pmi? Так, men sizlarga endi asosiy narsa aytib ketmoqchiman-da. Mana, kuchlarni geometrik usulda qo'shish. Geometrik usulda qo'shish hozir aytganimizdek, qaranglar. Agar ikkita kuchning yo'nalishi ma'lum bo'lsa, ya'ni bu degani ularning orasidagi burchagi ma'lum bo'lsa, ulardan tuzilgan parallelogram, ya'ni kuchlar burchagini tashkil etamiz. Qanday qilib? Yoki F1 ni o'ziga parallel ravishda mana Mamutga ko'chiramiz, yoki F2 ni ko'chiramiz. U holda qanday uchburchak hosil bo'ladi? F2, F1, R uchburchagi hosil bo'ladi. Va R kuchni qanday topamiz? Sardor hozirgina aytdi. R kuchni mana bu ikkita kuchni vektor yig'indisi. Ha, vektor teoremasiga qo'y. Yo'qki, qiymatini qo'shilsa teoremasida aniqlaymiz, to'g'rimi? Aha, dalishib ketdi. Bu yerda qaranglar, sistemaga endi ikkita emas, n-ta kuch ta'sir etyapti. 100 ta kuch ta'sir etayotgan bo'lsin, masalan. Hozir men katta qilib olay. Slayd qo'yaman. Hozir katta qilib olaman. Ko'rinadi shunda. Так. Qo'ysa. Mana, mana qaranglar, n-ta kuch ta'sir etyapti. Ay, sal nima qilib ketdim. Mayli, qaranglar, bo'tdi. Nima qilamiz? Bu sistemani teng ta'sir etuvchisini topish uchun bittama-bitta teng ta'sir etuvchilarni topib chiqamiz. Ya'ni mana F1 bilan F2 ni o'shalardan parallelogram qurib olamiz. Keyin R1 2 bilan F3 bo'tdi, noto'g'ri, 2 emas, 3 bo'lish kerak. F3 ulardan parallelogram qurib olamiz. Mana parallelogram quramiz. Mana mana qilib tutashtirsak endi F4 mana bu R1 2 bilan F4 dan va shunday qo'shib
oxiri natijada qanaqadir bitta oxirgi r vektorga kelamiz. Mana. Oxirgi natijavisi mashi kuchlar sistemasini ekvivalent bo'lgan kuchlar sistemasiga olib keladi. Ya'ni mana B natijavi yakuni r kuchga r reaksiya kuchiga olib keladi. Tushunalingmi? Bu mana ketma-ketlik bilan qo'shib borish usuli bilan bu geometrik usul deyiladi. Buni eslab qolinglar. Geometrik usul deyiladi. Mana. Geometrik usul demak, keskin kuchlar sistemasini teng ta'sir etuvchisi aytmoqchi, keskin kuchlar sistemasi deb agarda jismga ta'sir etayotgan kuchlar bitta nuqtadan o'tsa hammasi, ya'ni ta'sir chizig'i, mana e'tibor bersanglar, hammasi bitta nuqtadan o'tyapti, ta'sir chizig'i. Bunday kuchlar sistemasi keskin kuchlar sistemasi deyiladi. Demak, keskin kuchlar sistemasi muvozanatda bo'lishi uchun ularning teng ta'sir etuvchisi 0 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni shu kuchlarning hammasini geometrik yig'indisi 0 ga teng bo'lishi zarur va yetarli ekan. Так, endi bu yerda mayli, o'tib ketdi. Mana mana bu yerda hozir ko'rsatilgan qaranglar. Masala bu yerda. Mana chizmada ko'rsatilgan nuqtaga qo'yilgan, mana O nuqtaga qo'yilgan miqdorlari berilgan kuchlarni teng ta'sir etuvchisini toping. Qanday topamiz teng ta'sir etuvchisini? Birinchi F1 bilan F2 ni teng ta'sir etuvchisini topib olamiz. Shundaymi? F1 bilan F2 kuchini teng ta'sir etuvchisini topib olamiz. Ana undan keyin uni o'sha R1 2 deydigan bo'lsak, R1 2 bilan F3 F3 kuchini teng ta'sir etuvchisini topib olamiz. O'shanda natijavisi mana mana bu R kuch deb chiqadi. Buni o'zingizlar razbor qilib olasizlar, bu yerda qiyin joyi yo'q, umuman bu yerda hammasi geometriya. Tushunarlimi? O'shani siz hammasini o'shani hammasini vektor yig'imchisini yozib, 3 ta vektorni kvadratga ko'tarib, har birini orasidan bir chaytikini qilib ishlasa qanday bo'lasiz? Shaxsan bo'ladi, lekin bu yerda mana qanaqa qilingan, e'tibor bergan bo'lsanglar, kuchlar x o'qiga proyeksiyalanadi. Mana x o'qiga va y o'qiga proyeksiyalanganda, mana x o'qi, y o'qi proyeksiyalanganda qaranglar. X o'qiga beradi proyeksiya F3 va F2. F1 bermaydi proyeksiya, ko'rasizlar. A Y o'qiga hammasi beradi proyeksiya. Mana X o'qiga faqat F2 berdi. Yo'q, bu yerda uzr, X o'qi ma'lummi? Demak, F2 bilan F3 beradi. F2X, mana bu yana bo'lish kerak F3X, mana. F3X. A Y o'qiga beradi hammasi. F1, F2, F3. Mana F2, F3. F1 o'ziga teng proyeksiya, chunki Y o'qini o'zida yotibdi. Bo'ldi, keyin qaranglar. RX ni topish uchun mana mana bu ikkalasini qo'shasiz, chunki bular parallelda bir-biriga. Faqat ishorasiga qaraysiz, plus minus ishorasiga qaraysiz. A RY ni topish uchun mana mana bu uchtalovini qo'shasiz. F1 ni F3 Y ni F2 Y ni qo'shasiz. Degan qo'shganingizda e'tibor bering. Ishoralari har xil bo'lib qoldi. F2 F3 Y bilan F2 Y plusdan F1 minusdan mana minusdan bo'lib qoldi. Buni qo'shib yuborsangiz mana bu qiymat kelib chiqadi. Bularni o'zaro orasidagi burchagi 90ligidan mana Pirlagram qoidasiga ko'ra oxirgi reaksiya kuchini, natijaviy kuchini topar ekamiz. 10-ga teng degan labbay. O'zi mana bu F2X bilan F3X ham modul jihatdan musbat ikkalasining ishorasi ham lekin ayriladi-ku, o'z qo'shiladi deb ketdi. Yo'nalish qarama-qarshi. Mana qarang. Shunday. Y o'qiga yuqorigami? Y o'qqa? Yo'q, Y yuqoriga Xlar bu gorizontal-ku. O'ng tomonga va chap tomonga yo'nalgan. Mana Y, mana X, mana mana bu X. Men hozir Y o'qi haqida gapirdim. Mana mamini topish haqida gapirdim. R Y to'g'risida gapirdim. Mamini. Ustoz buni aytyapti Sardor, mana qarang, F2X minus 16-ku o'zi aslida. O'shani bu yoqda RX ni topish uchun minus 16 plus 15 deb ketyapti, chunki yo'nalish qarama-qarshi bo'lgani uchun. Qaysi yana bir marta? Sardor mana buni aytyapti-da, F2X barobar 16 deb turibdi-ku mana bunda. Lekin bir Ma'lummi? Yo'q, bu yoqda F2X. Tepadagi. Ma'lummi? Yo, bu Y, bunisi siz 2X. Ehehe, bu